Uchga qara, Ravshanbek, ruchkaga, ruchkaga, mana, ruchkaga qara. Так, qochyapti ko'zchasi. Ruchkaga qara, ruchkaga, mana, Ravshanbek, ruchkaga qara. Katta ochamiz. Так. Ruchkaga qaraymiz. 7ga 6, 8ga 6 tortsak ham bo'ladi, 7ga 5. Yig'lab qolsa, anavi qilib qolsa, nariga ko'zi Uni ko'proq ketib qoladi. Televizor ko'rsa ham uni tortyapti. Ha, qara. Qora achchig'i ketib qolyapti nari. Kuzat, qimirlama. Mana, qara, bu yoqqa qara, bu yoqqa qara, mana, qarama. Assalomu alaykum. Rahmat. Qani, charchamasdan yaxshi keldinglar. Rahmat, aka, o'zinglarni yangilar bilan. Ravshanbek, qandaysan, ey? Salomat bu. Ko'zchasi chiroyli bo'lib qolibdi. Manga qaraqa. Zo'r, отлично. To'g'ri turibdi, o'rtada turibdi ko'zchasi. Kuzat, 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 kuzat. Manga qara, manga qara, Ravshanbek, молодец. Sal shish bor, sal qizarish bor, bular hammasi tabiiy holat. Operatsiyasiga bugun necha kun bo'ldi? O'tgan hafta payshanba qiluvdikda, 19 mingda deganda. 19 bo'lsa, bugun 27. 19. Ha, bir 8 kun, bir hafta bo'libdida endi. Bir hafta bo'libdi. Yo'q, yaxshi natija, juda yam chiroyli. Qizarish, shish bo'lib turadi. 2 hafta, 3 haftada qizarishlar sekin ketadi, bir oyda to'liq oppoq bo'ladi ko'zchasi, xo'pmi? 19da degan ekan. 19-dekabr. Bu tomonga qara, bu tomonga qara, chapga. Yaxshi, zo'r. Ipchalari ham yaxshi turibdi, uzilmagan, jarohat yetmagan, ishqalamasin. O'zing yomon qo'ling tegizmay deb turibman, to'xtovsiz. Zo'r, отлично. Dorilar davom etaveradi. Ha. Ko'zingga tegmasang bo'ldi. O'ziga tegmaydi. Ko'zingga tegmasang bo'ldi. Nasib bo'lsa, bir oy bo'lganda ko'rishamiz endi. Yanvarda shu 19-20larga olib kelasiz. Bo'lmasa keyingi oyda yanvar 19larga kelaylik. Yanvar 19larga kelasiz. Bir oy bo'lganda ko'ramanda. Хорошо. Yaxshi ekan, muammo yo'q. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Mayli. Salomat bo'linglar. Salomat bo'ling. Rahmat.